Ko'rmagansizlar bu paytlarda, o'sha paytlarda o'tganmiz. Salomat bo'linglar. Mana shular endi shu hozir yoshligimga qaytgim keladigan qo'shiqni aytib bersada, ataylab kelgan ekan, men aytdim, kelinglar bo'lmasa bitta qo'shiq aytib ketinglar deb. Keyin konsertlarimizda yana shogirdlar, 50 dan oshiq shogirdlar bor, umrlari uzoq bo'lsin. Hamma shogirdga ham ishonch yo'q, lekin o'rganib qochib ketib, kerak bo'lsa o'zimiz biz yaratgan qo'shiqlarni o'zimniki deb yurganlari ham bor. Mayli ulardan xafa bo'lmaymiz, o'sha televizorga chiqqanda hech yo'q, shu palonchini qo'shig'i deb ketsa, menimcha yomon bo'lmaydi, uni obro'ga tushmaydi, obro'ga ko'tarilsa ko'tariladi. Meni qo'shig'im deb aytganlari ham bor. Mayli, umri uzoq bo'lsin. Qani ketdik, Karimjon, gapirmoqchi bo'lsang gapirib qo'y, bo'lmasa keyin navbat bermayman gapirgan. Avvalambor assalomu fursatdan foydalanib ustozimga rahmat aytmoqchiman. Oddiy bir qishloq bolani ushalmas orzusini ro'yobga chiqargan ustoz sizga katta rahmat. Umringiz bo'lsin. Hojiona vaqtiga qolaversin, mana shu qadrli muxlislar, bu shogirdlar vaqtiga hamisha umringiz bo'lsin ustoz. Rahmat. Sog' bo'ling ustoz. Umringiz uzoq bo'lsin, vaqtingizga sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Endi bu eski shogirdlardan. Bilamiz, zo'r. Ashula aytyapti ekan, bittasi bir joyga borsa, meni qo'shig'imni qo'yib fonogramma qo'yyapti deydi. Kirsam, u aytyapti ekan, o'zim ovozimga o'xshatyapman-da. Qayta aytgan ekan, men buni tutmanda. Bu ekan. Sog' bo'ling, kechun. Qani ketdi? Paytim keladi, sizga bir gap aytgim keladi. Bursin ko'ngilni ko'chasi deman, yoshligimga qaytgim keladi.